Toshkentdagi jamoat joylarida taniqli ulamo Obidxori Nazarovning qidiruvga berilganligi to'g'risida xabarlar paydo bo'ldi. Ushbu ma'lumotnomalarda Obidxori Nazarov hozir qayerda yashayotgani ko'rsatilgan. Shuningdek, u jihodchilar diniy ekstremizm oqimining rahbari sifatida talqin qilingan. Obidxori Nazarovning yaqinlari ushbu xabarni ajablanish bilan qarshi olgan. Chunki so'nggi 2 yilda Obidxori Nazarovning Namanganda yashaydigan ota-onasi uyiga mulozimlar bot-bot tashrif buyurgan. 86 yoshli Sobitxon Nazarovning uyiga kelgan mutasaddilar undan o'g'lini ortga qaytarishga ko'ndirishga urinib ko'rishni iltimos qilishgan. Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligi, mahalla va diniy idoradan kelgan mutasaddilar og'ir kunlar ortda qolgani va Obidxori Nazarovga O'zbekistonga qaytib keladigan bo'lsa, tahdidlar yo'qligi, O'zbekiston yangi bir hayotga qadam tashlaganini aytishgan. Sobitxon Nazarovning Namangandagi uyiga tashrif buyurgan mutasaddilar avvaliga undan O'zbekiston televideniyasi orqali chiqish qilib, o'g'lini O'zbekistonga qaytarishni so'rashga undashgan. Shundan so'ng Sobitxon Nazarovga 20 yildan beri berilmay kelayotgan xorijga chiqish vizasi, ya'ni avirni taxlab berishgan. Sobitxon Nazarovga Shvetsiyaga borib, o'g'lingizni ortga qaytarishga ko'ndiring deyishgan. 2018 yilning oktyabr oyida oradan qariyb 20 yil o'tgandan so'ng ota o'g'il Shvetsiyada ko'rishadi. Nazarovning Namangandagi uyiga tashrif buyurgan rasmiylar imom qidiruvdan olib tashlanganini aytishgan. 2018 yilning iyun oyida BBC Obidxon Nazarov Ichki ishlar vazirligining saytidagi qidiruvdan olib tashlanganini ma'lum qilgan edi. Obidxon Nazarovning yaqinlari kelgan rasmiylardan bu va'dalar nimalarga asoslanib berilayotgani haqida hujjat so'rashgan. Ular Obidxori Nazarov O'zbekistonga kelsa, hech qanday tahdid yoki jinoiy javobgarlikka tortilmasligi to'g'risida rasmiylardan qog'oz va hujjat talab qilishgan. Lekin Namanganga bir necha marotaba tashrif buyurgan rasmiylar ushbu qog'ozlarni to'g'irlab berishni va'da qilishgan bo'lsa-da, hozirgacha olib kelishmagan. Imomning yaqinlari yillar davomida yolg'on va uydirmaning qurboni bo'lib kelayotgan imom bunday va'dalarga osonlik bilan ishonmasligini aytishmoqda. BBC O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasidan ushbu holatga izoh berishni so'rab murojaat qildi. Bir necha murojaatlarimizga hozircha javob ola olganimiz yo'q. Men Obidxori Nazarovning o'g'li Davudxon Nazarovga murojaat qilib, undan bu kelayotgan bir-biriga qarama-qarshi xabarlarga munosabatini so'radim. Hozirgi kunda yuzaga kelgan bu ikki xillik vaziyatdan biz juda ham taajjubdamiz, shubhasiz. Buning ortida qanday maqsadlar reja qilinganligi bizga shubhasiz qorong'u. Ammo biz bu narsalarni albatta ochiqlanishligini tarafdorimiz. Biz albatta bu holatga tez-tez o'z munosabatlarini shu hukumat tarafidan munosabat bildirilishligini xohlaymiz. Ko'p narsalar og'zaki bo'lib qolyapti. Og'zaki shaklda ish qilishlik bu davlat uchun, hukumat uchun aslo to'g'ri keladigan narsa emas va bu hujjatli bir asosli ish ham bo'lmaydi. Shuning uchun ko'p masalalar, ya'ni hukumat tarafidan dadamlarga nisbatan bo'lgan, dadamlarga taalluqli bo'lgan masalalar albatta ochiq shaffoflik bilan bayon qilinishligi kerak va bu narsalar qonuniy hujjat yo'li bilan hal qilinishi kerak degan fikrdamiz. Obidxori Nazarov 1996-yilda diniy idora siyosati bilan kelishmaganidan so'ng imomlikdan ketgan. 2 yillik ta'qiblardan so'ng hibsga olish tahdidlari paydo bo'lganidan so'ng imom O'zbekistonni tark etgan. U 2006-yilda Shvetsiyadan siyosiy boshpana olgan. 2012-yilning fevral oyida O'zbekiston va Rossiya fuqarosi bo'lmish Yuriy Jukovskiy ismli shaxs imomni Shvetsiyadagi uyi oldida otib ketgan. Bir necha marotaba o'q uzilganidan so'ng jarrohlik amaliyoti sabab imom tirik qolgan. Yuriy Jukovskiy Shvetsiya mahkamasi tomonidan bir umrlik qamoq jazosiga hukm qilingan. Imom jarrohlik amaliyotidan yaxshi chiqqan bo'lsa-da, bir muddat koma holatida qolgan.
Hozir imomning sog'ligi tiklanayotgani aytilmoqda. U yaqinlari bilan muloqotga kirishgan. Obidxori Nazarov yaqin kunlarda jamoatchilikka ko'rinish niyati borligini bildirgan.